Assalomu alaykum. Hidoyat yo'lidagilarga Allohning salomi bo'lsin. Ilm istab, bilim talabida kirganlarga Alloh taolo xayrot ajr ato qilsin. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan behad xursandmiz. Kanalimiz obunachilari va bizni kuzatishga kirganlar. Bugun sizlar bilan ilm fan qariga sho'ng'iymiz. Uning mohiyatiga sayr qilamiz. O'ylaymanki, bugungi suhbat kelajakdagi tanlovlaringizga, qarorlaringizga, yutuqlaringizga o'z ta'sirini o'tkazadi. Demak, bugungi ovozli chat mavzusi Islom va ateizm, evolyutsiya va darvinizm. Tanishtirib o'taman, spikerlarimiz Elyor Fayzulla, Haris og'a, Akbar Xo'ja Hakimovich. Moderator Oyatulloh. Men shu joydan so'zni moderatorga beraman. Assalomu alaykum. Hidoyat yo'lidagilarga Allohning salomi bo'lsin. Bugungi chatimizni Abdurahmon og'am e'lon qildi. Chatimizni borish tartibi boshda spikerlarimiz nutq so'zlaydi. O'zlari tanlagan mavzularda keyin botimizga kelib tushgan savollar beriladi. Undan keyin inshaalloh ulgiganimizcha eshituvchilarni ovozini ochishga harakat qilamiz. Albatta vaqtimiz chegaralangan. Birinchi bo'lib Elyor Fayzulla og'amiz fikrlaydi, boshlab beradilar. Assalomu alaykum, hurmatli chat ishtirokchilari. Uzr so'rayman, menda internet bilan bog'liq muammolar bor. Agar ovozim uzilib qoladigan bo'lsa, mendan o'pkalamanglar, xafa bo'lmanglar. Demak, bugungi o'sha mavzumiz asosiy hamma so'rayotgan ateizm, islom, evolyutsiya nazariyasi. Bugun ko'pchilikni qiziqtirayotgan narsa albatta musulmonlarning evolyutsion nazar, ya'ni evolyutsion teoriyaga nisbatan pozitsiyasi hisoblansa kerak. To'g'ri, bu ko'pchilikni qiziqtiradigan narsa qanchalik dolzarb muammo emas deb o'ylayman. Nimaga? Chunki meni o'zim ham bilsanglar kerak yoki bilmasliklaringiz ham mumkin. Sobiq ateistman. Islomga kirib kelishim qandaydir ma'noda bu evolyutsiyani rad etishimga bog'liq sabab bo'ldimi deyilsa, men evolyutsion nazariyaga shunchaki nazariya sifatida qarashim aytgan bo'lardi. Lekin oldin kelinglar o'zi fan nima ekanligini tushunib olaylik. Ko'pchilik bugun hayotimizda ko'ryapmiz, bilyapmiz, fan degan narsani qo'liga ma'munday qilib peshonasiga yopishtirib olgan. Men fanman, men fanni odamman. Men fan bilan gapiraman, fan haqiqat. Faqat fanni gapiraman. Men o'zim ham shunday deyman endi. Xafa bo'lmaysizlar. O'zi fan nima? Deylik, qadim zamonda bir odam bor edi. Mayli, chiroyliroq chiqsin, tasavvur qilinglar, u ibtidoiy odam edi. U o'ziga o'sha ayiq terisidan kiyim yasab olgan bir odam. U olov yoqishni istadi va ikkita toshni bir-biriga urib chaqib undan olov yoqdi. Va bu olovda isindi, ovqat pishirdi va boshqa narsalar. Biz fanni uzr so'rayman, kechirasizlar. Dastlabki davrlarda yashab qolish uchun lozim bo'lgan narsa edi. Biz buni fan deb atadik hozirgi kunda. Oldin esa bu yashab qolish uchun zarur bo'lgan bilimlar deb atalgan. Bu bilimlar vaqt o'tib rivojlana bordi. Biz endilikda ovqat izlashni boshladik. Ovqat hamma narsamiz yetarli bo'lgandan keyin ovqatni mazaliroq qilishga urindik. Unga ziravorlar soldik, unga tuz soldik, unga maza berishga urindik va bilimlarimiz xuddi shu kabi rivojlana bordi. Bugungi kunda ham bilimlarimiz rivojlanishda davom etyapti. Odamzod doim nimaga qiziqqan bilasizlarmi? Odamzod doim o'ziga qiziqqan. Paydo bo'lganiga qiziqqan. Qayerdan kelganiga qiziqqan. Hatto yosh bola ham tug'ilgan vaqtida o'sha gapirmasa ham umuman ma'lum bir yillar o'tib
deylik bir yoshida, ikki yoshida masalan gapirishni boshlagandan keyin yoki uch yoshida deylik, u onasidan so'raydi: men qayerdan kelib qolganman? Demak, bu bilyapmizki, insonning ma'lum bir ma'noda olganda fitratidagi narsa. U doim qayerdan kelganini bilishni istaydi va qayerga borishini ham. Afsuski, keyingi vaqtlarda bu narsani bilish qiyinlashib bordi. Dastlabki odamlar yashab qolish uchun bilimlar o'zlashtirgan bo'lsa, keyingi odamlar qayerdan kelganini o'rganishni istashdi. Endilikda biz bilimlarni fanlarga bo'ldik. Ya'ni ma'lum bir sohalarga. Deylik, geografiya bizni qayerdan yashayotganimiz va dastlab qayerdan paydo bo'lganimiz, qaysi joyda yashab yurganimizni aniqlashga urindi. Bu qaysidir joyni o'rgana boshladi. Oldin umumiy bo'lgan bilimlar endilikda joyni o'rganishdi. Qaysidir fan biz nima iste'mol qilyapmiz, uni tarkibi nima, u qanday mazza beradi, mana shu narsalarni o'rganishni boshladi. Qaysidir fan atrofimizdagi olam qanday qonuniyatlarga bo'ysunadi, qaysi qonuniyatlar bizni tabiatni boshqarishini o'rganishni istadi. Biz buni fizika deb atadik. Fan demak bo'lindi. Xo'p, dastlab fan bo'linmasdan oldin nima deb atalgan? Kim biladi? Bu qiziq savol, to'g'rimi? Deylik, dastlabki odamning fani nima edi? Dastlab fan sifatida nima mavjud bo'lgan degan savol asosiy savol bo'ladi. Dastlab fan sifatida din mavjud bo'lgan. Ha. Eng dastlabki odamning fani bu din edi. Qiziq taraf ham va kulgili taraf ham deb atashingiz mumkindir balki. Lekin dastlabki odamlar, deylik, biz o'sha xato deb hisoblagan totemizm, animizm, fetishizm kabi dinlar bo'lsa-da, bu dinlar ular uchun asosiy fan bo'lgan. Ular sehr jodu bilan shug'ullanishni istashdi. Ular turli ov hayvonlarini rasmini chizishni boshlashdi yoki bo'lmasa olovga sig'inishni boshlashdi. Ular bunday qilib turli xil darajadagi ma'lum darajadagi bilimlarni o'zlashtirishga harakat qilishdi. Chunki oldin fizika ham, qayerdan kelib chiqqanimiz ham, geografiya ham, qaysi yerda paydo bo'lganimiz ham dinni ichida edi, to'g'rimi? Xususan islom dinini olamiz. To'g'rimi? Islom dinini olaylik. Biz qayerdan kelib chiqqanmiz? Biz qayerda paydo bo'ldik? Qayerga tushdik deylik? Deylik, odam ato yerni bu burchakka tushgan, momo havo boshqa burchakka tushgan deymiz masalan. O'sha rivoyatlarga ko'ra. Bu nima? Bu geografiya. Bu geografiya. Bu dinni ichidagi geografiya bo'lyapti. Qayerdan paydo bo'lganimiz kelyapti. Tariximiz qachon paydo bo'ldi? Deylik, miloddan avvalgi faloninchi yilda yoki falon yil, falon ming yil oldin paydo bo'ldi. Mana bu narsa nima? Tarix. Dinni ichida tarix fani bo'lyapti. Qanday paydo bo'ldik? Loydan paydo bo'ldik. Bu nima bo'lyapti? Bu biologiya bo'lyapti. Odamning qanday paydo bo'lishini izohlayapti. Demak, dastlabki fan bu din edi. Dastlabki fan din. Endi nima bo'ldi? Odamlar fan va dinni ajratishni istashdi. Albatta, birinchi bo'lib ajralib chiqqan narsa bu falsafa hisoblanadi. Qiziq-a? Chunki o'sha dastlabki dinlar, deylik, dastlabki biz hisoblaymiz, ya'ni o'ylaymiz, ishonamiz, dastlabki din bu islom dini. Afsuski, odamlar o'zgara boshlashdi va noto'g'ri dinlarni talqin qila boshlashdi. Deylik, kimdir olovga sig'indi, kimdir eshakka sig'indi, kimdir molga sig'indi. Natijada o'sha qavmdagi aqlli odamlar bu narsa xato degan fikrga kelishdi. Ular o'ylay boshlashdi. Nahotki biz sigirni xudo deb bilsak, axir sigir shu yerda o'tlab yuradi. Nahotki biz boshqa narsani xudo deb bilishimiz kerak. Axir masalan ko'rinadigan narsani xudo deb bilyapmiz, haykalni xudo deb bilyapmiz. U haykal o'ziga yordam bera olmaydi, bizga qanday yordam beradi degan savolni berishgan. Bu narsa men yaqqol guvohi bo'lganim, o'zim o'qib Yunonlarda boshlangan. De boshqa xalqda bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Endi ayta olmayman buni. Lekin siz buni asosiy qiziqarli yozma manbalarda Yunonlarda o'qiysiz. Haqiqiy fikrlash. Nimaga? Chunki Yunonlar aynan falsafani falsafa deb atalishiga sabab bo'lgan odamlar. Ular boshlashdi Aristotel deylik yoki Platon. Aristotel, Platon yoki Sokrat, masalan Suqrotni o'zi o'yladi, xudolar bunday bo'lmasi kerak. Ya'ni Yunon xudolarini tanqid qilishni boshladi. Aristotel kabilar o'sha o'zlaridagi xudolarni emas, balki xudo bitta bo'lishi kerak degan falsafani ilgari sura boshladi.
Buni natijasida juda ko'p o'sha yunonlar ularda g'azablangan bo'lishi mumkin. Masalan, Suqrotni o'zini adashmasam shakoklik qilganlikda ayblab o'ldirishgan. Ksenofon degan odam bor yunonlarda. U yunon xudolariga qiziqarli ta'rif beradi. Yunon xudolarini odamlardan qanday farqi bor edi? Ular ham turmush qursa, ular ham nasl ko'rsa, ular ham bola ko'rsa, sendan xudoni nima farqi qolyapti deb savol bergan Ksenofon. Ksenofon umuman olganda o'zi skeptizm, agnostizmni asoschilaridan biri hisoblanadi. Demak, yunonlar falsafani paydo qilishdi. Ular nima qilishdi? Absurd dindan falsafani ajratib chiqarishdi. Ya'ni xato dinlardan falsafani ajratib chiqarishdi. Natijada din va fan o'sha yerda fan endi falsafa sifatida ajralib chiqdi. Demak, bu birinchi ajralishlardan biri edi o'sha vaqtdagi. Albatta, falsafa boshqa hududlarda ham bo'lgan. Masalan, undan oldin Xitoyda Konfutsiy falsafasini olishimiz mumkin, lekin u din ko'rinishida edi baribir. Qandaydir ma'noda. Yoki Budda falsafasini baribir dinga aylanib qoldi. Bu esa umuman olganda unchalik to'g'ri emasdi. Yunonlar esa buni haqiqatda dindan ajratib chiqarib yuborishdi. Natijada din va falsafa ayro-ayro narsaga aylandi. Keyinchalik falsafani o'zi ham turli yo'nalishlarga ajrala boshladi. Aristotelni o'zi bir necha falsafani yo'nalishlari orqali falsafani o'zida fizikani aytib o'tib ketgan. Demak, guvohi bo'layotganimiz bu yerda aynan falsafani paydo bo'lishi va falsafadan fanni ajralib chiqishi edi. Demak, fanning dastlabki manbasi bu baribir din bo'lib qoladi. Faqat haqiqiy din edi. Ammo odamlar nimagadir dinlarni o'zlashtirishdi, uni yangi turlarni paydo qilishga ulgurishdi. Nima deydi? Paydo qilishga ulgurib, yangi dinlarni yarata boshladilar. Endi fan natijada dinni absurdga chiqarishni boshladi. To'g'ri, bu umuman olganda qandaydir ma'noda tushunarli narsa. Chunki men ham shaxsan ko'p xudolik yoki boshqa mantiqsiz dinlar yoki bo'lmasa sigirga sig'inadiganlarni holatiga tushunmayman. Balki fanni ham dastlabki yaratayotganlar shunday o'ylagandi. Chunki ularning ko'pchiligi o'z diniga nisbatan ateist edi. Bu narsa aniq. Bu narsa 100% aniq. Natijada fan paydo bo'ldi. Endi fanni vazifasi biz aytayotganimizdek, bu odamlarni yashab qolishi uchun kerak bo'lgan ma'lumotlar manbasi bo'lib xizmat qilgan bo'lsa, endilikda uni paydo bo'lishini aniqlash uchun kerak bo'lgan manba bo'lib turibdi. Lekin fan aytib qo'y, fan hali bu narsani to'liq ochib bera olmaydi. Nimaga? Chunki bitta fan bu faqat bitta bo'lak degani. Bitta fan bitta bo'lak. Har bir fan ma'lum bir bo'laklarni tashkil qiladi. Fanlardagi bo'laklar yig'ilib, asosiy yana bitta narsani hosil qilish kerak. Ana shu narsa to'liq bir isbotlangan 100% haqiqat bo'lgan teoriyani ilgari sursagina bu narsa ma'lum bo'ladi. 21. asrda bunday teoriyalar ko'p emas. O'sha 18. asrda biz bilamiz, Charles Darwin ta'limoti deb ataladigan narsa butun dunyoni larzaga soldi deymiz. Chunki Charles Darwin o'zining turlarning paydo bo'lishi kitobida mutlaqo yangi teoriyani ilgari surdi. Mutlaqo yangi. Bu teoriya turlarning paydo bo'lishi bir turdan ikkinchi turga o'tish deb atalishi kerak, atalgan. Lekin ko'pchilik o'ylaydi, evolyutsion nazariya Darwinga tegishli. Yo'q, evolyutsion nazariya mutlaqo Darwinga tegishli emas. Evolyutsion nazariyani Darwinning oldin juda ko'p olimlar aytgan. Ulardan taniqlilari albatta Jean-Baptiste Lamarck. Lamarck o'zining zoologiya falsafasida birinchi bo'lib hayvonlarni o'zgarganligini ta'kidlab o'tadi. Bu degani Darwindan oldin u mavjud bo'lgan juda ko'p narsani bilgan. Faqat Lamarck o'sha evolyutsiyani harakatga keltiruvchi kuchlarni bilmasdi. Eng oddiy talqin. Bilmasdi. Vaqtni u asosiy omil sifatida qo'yadi. U o'ylaydi, ma'lum bir organizm boshqa organizmga aylanish uchun unga vaqt kerak deb hisoblagan. Faqat bitta talqinini aytib o'tadi. Undan oldin qiziq tarafini aytaman. Tabiiy tanlanish degan narsani ko'p eshitgan bo'lishingiz mumkin. Bu evolyutsion nazariyada ma'lum bir turdan ikkinchi turga o'tish uchun kerak bo'lgan mutatsiya va o'zgarishlar yig'indisi. Bu ma'lum bir turga beriladi. O'sha tur tabiiy tanlanish natijasida deydi. Ya'ni tabiatdagi tanlanish natijasida boshqa turlardan ko'ra o'zgarishi natijasida boshqa turga aylanadi.
tabiiy tanlanishda işte birinchi bo'lib aytib o'tgan odamlardan biri bu Farobiy hisoblanadi. Abu Nasr Farobiy. Abu Nasr Farobiy o'zini juda ko'p joylarda, juda ko'p kitoblarda turlar yerda o'zgarishini aytib o'tib ketgan joylari bor. Buni u o'sha yerdagi ma'lum bir kuchlar natijasida, tashqi muhit kuchlari natijasida bo'ladi deb ta'kidlab o'tgan. Evolyutsion nazariya bugun kunda dolzarb. Nimaga? Biz tabiatni tushunishimiz uchun u bizga yordam beradi. U bizga nimaga endi daraxt gullashini, nimaga arining rangi sariq ekani, nimaga endi ba'zi bir hasharotlar boshqa hasharotlarga o'xshab qolganligini tushunishga yordam beradi. Nimaga endi yaproq shaklidagi hasharot borligini, nimaga endi o'sha shox shaklidagi hasharot borligini tushunishga imkon beradigan nazariya. Nima uchun evolyutsiyadan foydalanishimiz kerak? Evolyutsiya birinchidan mantiqli. Nimaga? Chunki bizga u tabiatdagi o'sha o'simlik bo'lsin, hayvon bo'lsin, ularni o'zgarishlarni tushunishga imkon beradi. Chunki turlar paydo bo'lyapti. Hozir ham turlar paydo bo'lyapti. Bu narsani biz viruslarda ko'ryapmiz. Virusning yangi shtammi deganda biz virusning yangi turi paydo bo'layotganini tushunishimiz kerak. Prosta bu yangi tur bilan o'sha turni orasidagi oraliq narsa. U yana o'zgarib, yangi narsalar hosil qiladi. Mana shu narsani tushunishimiz uchun bizga evolyutsiya yordam beradi. Xo'p, bizga kelgan asosiy savol nima? Asosiy savol masalan, ko'pchilik o'ylaydi, odam maymundan paydo bo'lgan degan narsani ilgari suradigan narsa va bunga islom to'la qarshi chiqishi kerak degan nazariyani ilgari suradi. Yo, islom hech qachon ilmga qarshi emas, ilmga qarshi bo'lmagan. Biz hozirda o'zimiz tushunmaydigan juda ko'p narsaga nisbatan agressiv yondashayotganimiz bu xato. Buni ommaga men aytib o'tishim vazifam, chunki oralaringizda ko'pchiligingiz evolyutsiyani rad etsangizda evolyutsiyani e harfini ham to'g'riroq bilmaysiz. Bu narsa real haqiqat. Buni xafa bo'lmasin hech kim mendan agar ko'ngliga tegyapti deb gapiryapti deb xato. Lekin bu haqiqat. Nimaga? Chunki ko'pchilik o'ylaydi, evolyutsiya bu odam maymundan tarqagan, sen maymunni bolasisan, sen maymunning ajdodisan deydi. Yo'q, bu umuman xato fikr. Umuman xato narsa. Ajdod tushunchasi boshqa narsa, bu evolyutsiya boshqa narsa. Biz hozirda men qisqa-qisqa aytib o'tib ketishim mumkin, lekin to'la ma'noda evolyutsiyani aytib ketishim uchun menimcha yillar vaqt ketadi, chunki bu juda katta mavzu. Bunga nisbatan yuzlab kitoblar yozilgan. Faqat meni vazifam nima? Bu yerda ommani fandagi bir nazariyaga nisbatan agressivligini kamaytirish. Bu narsa bizni iymonimizdan ayira olmaydi. Men hozir buni chiroyli qilib tushuntirib beraman. Nimaga ekanligini. Avvalo, fan bu bir olam. Biz hayotni o'rganishimiz, tabiatni o'rganishimiz uchun doim bizga usul kerak bo'ladi, to'g'rimi? Usul deymiz-ku, o'zimiz ham dinda bu narsadan foydalanamiz-ku. Masalan, nimanidir bilasiz, qaysidir san'atni deylik siz, qilich yasaysiz yoki pichoq yasaysiz, tasavvur qiling, pichoq yasaysiz. Pichoq yasayapsiz, pichoq yasashda sizni o'z usulingiz bor. Uni siz o'zingiz ishlab chiqqansiz. Qo'shningizni boshqa usuli bor, uni qo'shnisini yana boshqa usuli bor. Bu usullar hammasi ma'lum bir kelib chiqishga ma'lum bir mantiqiy xulosalarga ega. U sizning usulingiz va siz o'sha usuldan foydalanib pichoq yasaysiz. Endi qarang, matematikada bitta misolni yechishni 3 xil, 4 xil usuli bo'lishi mumkin. Har bir usul to'g'ri yoki har bir usul ma'lum bir tushuntirishni bera oladi. Endi qarang, fanda evolyutsiya ana shunday narsa. Fanda evolyutsiya bizni o'simliklar, hayvonlar, umuman organizmlarni qanday paydo bo'lganligini tushuntirish uchun ishlatiladigan bir usul xolos. Bu usul. Biz bu usul orqali ko'proq boshqa narsalarni tushunishda foydalanamiz. Biologiyada faqat evolyutsiya degan nazariya mavjud emas, unda boshqa nazariyalar ham bor. Lekin bu nazariyalar evolyutsiya kabi tushuntirish bera olmaydi, yaxshilab tushuntirib bera olmaydi. Nimaga? Chunki ularda juda ko'p chalkashliklar va mavhum narsalar bor. Bu mavhum narsalarni yechish kerak. Fanning vazifasi nima? Boshida aytganimdek, u odamlarning hayotini osonlashtirish kerak. U odamlarga yordam berish kerak. Men siz bitta narsani so'rayapsiz, men sizga tushuntirib berishim kerak uni.
Berkni ko'rsatyapsiz da bu berkni vazifasi nima desam, deyapsiz. Tasavvur qiling, men bu berkni vazifasini sizga tushuntirib berishim kerak. Agar sizga uni Xudo yaratgan, men buni bilmayman desam, siz meni jinniga chiqarasiz. Agar dindor bo'lsangiz ham, to'g'rimi? Lekin biz tushunishimiz kerak. Ham bu tushuntirishlar narsasi. U insoniyatga tushuntirish kerak. Shu sabab evolyutsion nazariyani ishlatamiz. Biz barakni olamiz va u deymiz evolyutsion teoriyaga ko'ra deymiz o'sha daraxtni, umuman o'simlikni energiya olish uchun kerak bo'lgan organi. U suvdan o'sha suv o'tlar quruqlikka chiqqan vaqtida paydo bo'lgan deb aytishimiz kerak, qachon paydo bo'lgan degan vaqtida. Shu orqali tushuntirish beramiz. Chunki biz bizdan kimdir narsa so'rasa, unga teologik javob bera olmaymiz. Teologik savol so'ramasa. Sizga savol berayotgan odam, masalan, tasavvur qiling, bu mashinaning vazifasi nima deb javob berishi mumkin. Bu mashinaning vazifasi harakatlanish, odamlarni tashish deysiz. Agar siz unga bu mashinaning vazifasini bilmayman, lekin bu mashina menimcha o'z-o'zidan yaralib qolmagan desangiz, bu sen nima deyapsan o'zi deydi, to'g'rimi? Chunki bu mashinaning vazifasini so'rayapti sizdan. Qayerdan paydo bo'lib qolgan, kim paydo qilganini so'ramayapti. Endi tushunyapmizki, biologiyada turlarni paydo bo'lishini tushuntiradigan usullardan biri evolyutsiya. Va bu usulni rad etishimiz, unga tosh otishimiz, uni o'rganmaslikka va boykot berishga urinishimiz xato. Bu shunchaki usul, uni o'rganib ketish kerak. Har bir narsani o'rganish kerak. Musulmon odam har bir narsani o'rganishi kerak. Nimaga Ibn Sino, nimaga Farobi, nimaga Biruni yunonlarni o'sha kofirona deylik, oddiy qilib aytadigan bo'lsak, dindan chiqarib yuboradigan darajadagi falsafalarni o'rgangan? Savol. Nimaga? Nimaga kerak edi Ibn Sinoga Aristotelni falsafasi? Savolim bor. Lekin u o'rgandi. Ibn Sino Aristotelni katta muxlisi bo'lgan, lekin u o'rgandi. Nimaga? U Ibn Sino hammamizdan ko'ra yaxshiroq dindor edi. U 6 yoshda Qur'onni yodlab tashlagan odam edi. Lekin orangizda 6 yoshda Qur'onni yodlagan odamlar borligiga ishonmayman. Balki bordir, endi men buni bilmayman. Demak, asosiy narsa bu yerda aytmoqchimanki, kimdir ko'ngliga tegmoqchi emasman yoki kimdir hissiyotlarini o'ylashmoqchi emasman. Mana musulmonman. Har bir joyda aytilayotgan o'sha dindorlarga bildirilayotgan agressiyalar meni ham jahlim chiqaradi, lekin men nima demoqchiman? Biz barcha narsani o'rganishimiz kerak bo'lsa. Barcha narsani. O'sha odamlarni og'zini yumish uchun ham o'rganishimiz kerak buni. Ertaga bizga kimdir evolyutsiya haqida gapirsa, biz unga evolyutsiyadan leksiyalar o'qishimiz kerak. Evolyutsiya haqidagi ta'limotlarni unga gapirib berishimiz kerak. Qaysi tur qaysi turdan kelib chiqqanligini sanab tashlashimiz kerak. Biz uni og'zini ochishga yo'l qo'ymasligimiz kerak. U tovba deb yuborsin aytgan gapiga. U islomni, Xudo, bu din hatto ilm fanni shunday chuqur o'rgatishga targ'ib qilarkan deb islomga kirib yuborsin. O'zi bilmagan holda islomga kirib ketsin. Mana shunaqa din islom. Men Qur'onda mana shu narsani o'qib islomga kirganman. Endi uzr, sal qizishib ketdim. Menimcha noto'g'ri gapirib qo'ymadim. Muslimin adminlaridan so'rasak. Xo'p, men davom etaymi yo gapiradiganlar bormi? Davom etsangiz yaxshi bo'ladi, inshaalloh. Ha, ozgina gapiray, demak, keyin savoli bor odamlar bo'lsa, savol beramiz, savollarga javob beramiz. Endi bu yerda ko'pchilik kutgandi, o'sha mashhur insonlar tashrif buyuradi deb. Yo'q, biz maqsadimiz mashhur insonlarni taklif qilib bu yerda janjal chiqarish emas. Bu narsadan foyda yo'q. U odamlar bizga bilim bermaydi. U odamlar o'zini auditoriyasi uchun nima deydi, hayp qilib o'zini auditoriyasini ko'paytirish bilan ovora bo'ladi, xolos. Bizga bu narsa kerak emas. Biz qaysidir o'sha uyda chizilgan devordagi rasmga fikr bildirish maqsadimiz ham yo'q. Unga rad javobini berish maqsadimiz ham yo'q. Unga gapirgan odamga gapirish maqsadimiz ham yo'q. Menimcha bu shunchaki keraksiz vaqt o'tkazish bo'ladi. Meni maqsadim evolyutsion teoriyani
teoriyaga umuman fanga bildirilayotgan agressiyaga qarshi chiqish. Chunki fan bu bir usul hayotni o'rganish uchun. Alistair McGrath degan olimni bir qiziq gapi bor, shuni aytib o'tishim kerak. Fan sizga turni qanday paydo bo'lganini aytadi, ammo nega paydo bo'lganini aytmaydi. Bu juda dohiyona gap, to'g'rimi? Nega paydo bo'lganini nima aytadi, bilasizmi? Din. Fan va din bu aka-uka. Kerak bo'lsa din fanni otasi. Agar biz yuqoridagi tartibda sanasak, din fanni otasi bo'ladi. Biz shunga loyiq ish qilishimiz kerak. O'g'il bilan otani bir-biriga qarama-qarshi qo'ymasligimiz kerak. Uzr so'rayman. Nima haqida gapirayotgandim? Uzr. Sal chalib ketdim. Alistair McGrathni gapini aytayotgandim. Fan va din bu doim parallel yuradigan narsa. Ya'ni birga yuradigan narsa. Odamda ikkisi bo'lsa u juda ham bir mukammal odamga aylanadi deb o'ylayman. Nimaga? Biz turlarni paydo bo'lishini qanday tushunib, qanday paydo bo'layotganligini tushunib, uni kim paydo qilganini tushunsak, bu menimcha juda ham yaxshi narsa bo'ladi. To'g'ri, evolyutsion teoriyadagi ba'zi gaplar islom diniga to'g'ri kelmasligi mumkin. Lekin bu muammo emas, chunki islom bu boshqacha tushuntirish. Evolyutsiya bu boshqacha tushuntirish. Lekin ikkalasini ham birdaniga qabul qilish mumkin. Nimaga? Bizda narsa bor, bizda holat bor. Biz omma qabul qilayotgan narsani qabul qilishimiz va uni iymonimizga zarar yetkazmagan holda ishlatishimiz mumkin. Kerak joyda. Bunday yomon narsa bor deb o'ylamayman. Bu yerda o'tirgan ko'pchilikka ham shuni taklif qilaman va bu yaxshi deb o'ylayman. Nimaga? Chunki ko'pchilik biologiya kitobidan ko'pchilik aytadi, masalan, men o'zimga ko'p bo'lgan bunday savollar biolog kitobidan evolyutsion nazariyani olib tashlash kerak. Unda biolog kitobni axlatga tashlash kerak degan gap bilan barobar. Chunki biologiya o'sha yaxshiroq tushuntirgani uchun evolyutsion nazariyani qabul qilib olgan. Evolyutsion nazariyani qabul qilgani bu unga zarar keltirmadi, chunki tushuntirishlar beryapti. Lekin bir narsa aytib o'taylik. Fan bu mutlaq javoblar bermaydi. Hech qaysi fan mutlaq javoblar bermagan. Xususan biz aytishimiz mumkin, bundan 1000 yil oldin Platon yerni tekis deb o'ylagan. Platonning yer tekis nazariyasi to Kopernik davrigacha, umuman Kopernik davrigacha bo'lsin, o'sha yer tekis emas, quyosh yer atrofida aylanadi degan nazariyasi ham Kopernik davrigacha saqlanib keldi. Kopernik davridan keyin ham biroz vaqt saqlanib qoldi bu narsa. Qarang, qancha uzoq davrda bitta nazariya ilgari surilib, u 100% to'g'ri deb qabul qilinyapti. Lekin oxir-oqibat nima bo'ldi? Oxir-oqibat nima bo'ldi? U o'zgardi. Birdan quyosh yer atrofida emas, yer quyosh atrofida aylanishi ma'lum bo'ldi. Vaqt o'tib bilyapmizki, ma'lum bir nazariyaning davom etish muddati bor. U ma'lum vaqt aktiv va aktual bo'lishi mumkin. Lekin ma'lum vaqtdan keyin u so'nadi. Hamma narsa so'nadi. Bu dunyoda hech narsa abadiy emas. Fanda yangi nazariyalar paydo bo'laveradi. Yangi fanlar paydo bo'laveradi. Bu narsani biz to'xtata olmaymiz. Biz bu narsaga qarshi chiqmasligimiz kerak. Balki ma'lum bir vaqtda o'sha fanda aytilayotgan nazariyadan o'zimizni iymonimizga zarar yetkazmagan holda foydalanishimiz kerak. Faoliyatimizda foydalanishimiz kerak. Masalan, meditsina sohasida ba'zi kasalliklar kelib chiqishini tushunishda evolyutsion teoriyani qo'llash effekt berib qoladi. Bunga majburmiz, qo'llashimiz kerak. Chunki ingliz meditsina kitoblarini ochib ko'rsangiz, meditsina boshlanishidan oldin birinchi betida evolyutsion teoriya turadi. Evolyutsion teoriyani aynan shu kasalliklarga bo'lgan bog'liqligini aytib ketiladi. Bo'lmas mikrobiologiya bo'lsa, o'sha viruslarni paydo bo'layotgani, o'sha bakteriyalarni paydo bo'layotgani aytib ketiladi. Biz bu narsani o'rganishdan qochaversak, bu narsaga agressiya bildiraversak, bugungi zamonga moslasha olmay qolamiz. Musulmon odam zamonga moslashishi kerak. Musulmon odam eng zamonada eng oldi bo'lishi kerak.
Shu sabab Ibn Sinolar paydo bo'lmay qoldi. Chunki hamma zamonga emas, o'zini zamonga emas, zamonni o'ziga moslashtirishga urindi. Orqaga tortishga urindi. Televizorni olib chiqib portlatdi. Telefondan voz kechyapti ba'zi odamlar. Bu to'g'ri emas. Biz televizorni ham ko'rishimiz kerak, telefondan ham foydalanishimiz kerak, evolyutsion nazariyani ham o'qishimiz kerak. Aytganimizdek, bu nazariyalardan 100% darajada foydalanishimiz kerak. Chunki bizga bu narsani qarshi ishlatib, ana musulmonlar qaloq deyotgan odamlar bu narsani ishlatayotganimizni ko'rib hayron bo'lishi kerak. Ana shunda bizdan Ibn Sinolar chiqadi. Mayli, menimcha men gapirib bo'ldim. Kimdir gapirmoqchi bo'lsa, marhamat. Agar sal, demak, qizishib ketgan bo'lsam yo aljirab tashlagan bo'lsam uzr so'rayman. Sog' bo'lasizlar, agar savollar bo'lsa javob beramiz inshaalloh. Rahmat Elyor aka, shu yerda bo'lib turasiz inshaalloh. Endi spikerlikni Hakimovich og'a davom ettiradi. Ateizm umuman munosabati haqida gapiradi inshaalloh. Assalomu alaykum Hakimovich. Assalomu alaykum hamma tinglovchilarga. Bugun juda bir birinchi marta spikerlik qilyapman desam ham bo'ladi. Buncha katta auditoriyaga oldin bunaqa darajada auditoriyani ko'rmagandim. Shuning uchun tabiiy hayajon bor. Ozgina adashishlar bo'lsa yoki nimadir qolib ketadigan bo'lsa uzr tutasizlar, oldindan uzr so'rayman, ma'zur tutasizlar. Hop, bu yerdagi bizning mavzuimiz ateizm, islom, evolyutsiya va din to'g'risida bo'lgan ekan. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Inshaalloh yaxshi eshitiladi. Yaxshi eshitilyapti. Oyatulloh. Yaxshi eshitilyapti inshaalloh. Bo'ldi, bo'ldi. Hop, bismilloh boshlaymiz. O'zi ateizm so'zi yunoncha xudoni rad etish so'zidan, ya'ni xudosizlik so'zidan olingan bo'lib, keng ma'noda tasavvur etadigan bo'lsak, insonda e'tiqodni va xudoga bo'lgan ishonchni yo'qligini deb tushunish mumkin. Ateizm ya'ni teizmga qarshi bo'lgan ta'limot, buni ildizlari taxminan shu dastlabki sivilizatsiyalar, bizga ma'lum bo'lgan sivilizatsiyalardan iborat taqaladi. Ya'ni ateizmda asosiy g'oyalari, unda g'oya yo'q degan fikrga borish kerak emas. Ularda ham o'ziga yarasha g'oya bor, ya'ni insonni asosan falsafiy va sotsiologik va gumanitar g'oyalarga tayanadi. Shuningdek, hop, materialistik dunyoqarashga ega bo'lgan odamlar bo'ladi, ya'ni ular masalan xayoliy narsalar deb biladi din, e'tiqod kabi narsalarni. Qadimda Yunonistonda paydo bo'lgan birinchi ateistlar Asit Seron yoki Suqrotni olamizmi, o'shalarni oladigan bo'lsak, hop, qadimda o'zi ateist so'zi bir-birini haqorat qilish uchun ishlatilgan. Ya'ni qadimgi Gretsiya, Rim davlatlarida ateist so'zi haqorat hisoblangan. Keyinchalik 18. asrda alohida termin sifatida kiritilgandan keyin yahudiy va yahudiylar hamda masihiylar xudosiga qarshidan, yahudiylar masihiylar xudosidan voz kechish g'oyasi sifatida Yevropada 18. asrda keng tarqalgan. 20. asrda globalizatsiya hisobiga esa har qanday turdagi e'tiqod va xudoga bo'lgan ishonchdan
Şanşını rad etişke asoslanan olayı. Neyinde olayın musik? Ateizm evolüsyonda ahamiyatı dediğin musik. Evolüsyon talimatı oldunan ateistler bugün. Lekin bana şu Charles Darwin'in türlerinin payda buluşu hakkıdaki fazlara çıkandan sonra ateizmde en katta kurallardan biri aylangan dinge karşı bu şüphetlerde. Yani ne desek boladı. Darwin'in özü aslında ateist bulmayan, bu hiç kayda yazılmayan ateist o. Darwin'in özü katta ihtimal bulan Masih'i yani Hristiyan bugün. Yok ki bazı bir manbalarda yaratgan Xudoga ishongan inson bo'lgani aytiladi, lekin uni hech qayerda ateist bo'lgani aytilmaydi. Balki ateizmga qarshi bo'lgan fikrlari ham borligi aniqlangan ba'zi bir joylarda keltirib o'tilgan deyiladi. Lekin mana shu 20 asr boshlanishida ateizm evolyutsion ta'limot ateizmni tarqalishida yagon kuchli qurollardan biriga aylandi. Dastlab bu narsa asosan kommunistlar tomonidan bayroq qilib olingan bo'lsa, asosan kommunistlar, AQShda esa umuman teskari holat kuzatildi. Ya'ni ularda Darwin nazariyasidan ko'ra kreatsionizm, ya'ni insonni, hayvonlarni Xudo tomonidan yaratilgani haqidagi nazariyalar qo'llab-quvvatlandi. Hattoki AQShda 20 asrning 50-60 yillarigacha ham Darwin nazariyasi taqiqlangan shtatlar bo'lgan. Endi ateistlar ko'pchiligi bilan suhbatlashsangiz, deyarli 100% maymundan tarqaganmiz deydi. Maymundan tarqaganmiz deydi. Keyin demak sen maymunzoda ekansan desa asabi buziladi. Ya'ni aytmoqchiman, bu yerga urmoqchi emasman bu ateistlarni. Shunchaki ular ko'pi maymundan tarqaganmiz deb ehtimoliy xatoga yo'l qo'yishadi, chunki hattoki evolyutsion ta'limotda ham insonni maymundan tarqalgani aytilmaydi. Juda ko'p yangi ateistlar mana shu maymundan tarqagan ekanmiz degan xato qilishadi. Hop, masalan shimpanze, orangutan kabi maymunlar bizga DNK jihatidan juda yaqin bo'lsa ham, agar 98% o'xshashlik deb keltirib berishadi, lekin shuni nazarda tutish kerakki, bu inson bilan hayvonlar o'rtasidagi DNK foizlar yaqinligi sut emizuvchi hayvonlarda boshqa hayvonlarda ham insonga yaqinlar ko'p. Masalan sichqon, it, cho'chqaniki ham yaqin. Bu DNK o'zi 4 ta nukleotiddan tashkil topgan moddada, dezoksiribon nukleik kislota. Shuning uchun kombinatsiyalar rivojlanishi davomida, masalan 4 ta narsadan har xil kombinatsiyalar qilib ko'ring, o'xshashlik bo'lishi tabiiy holku, to'g'rimi? Evolyutsion nazariya hali to'liq 100% o'zini isbotini topmagan. Bu yerda ular evolyutsion ta'limotga qarshi emasman deyapti. Men ham masalan maktablarda yoki ilm maskanlarida o'tilishiga qarshi emasman, chunki men o'zim bu ta'limotni yaxshi o'qiganman. Prosta aytmoqchi bo'lganim, buni asosiy bir katta bir bayroq qilib, qurol qilib yoki bahs mavzulariga aylantirish noto'g'ri deb bilaman. Insonlarni nafsoniyatiga tegadigan darajada, masalan insonni maymundan paydo bo'lgani degani, bu musulmon odamni, nafaqat musulmon odamni, hattoki ateistni ham nafsoniyatiga tegadi. Maymunzodasan desa ularni ham nafsoniyatiga tegadi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu ta'limotda hali kamchiliklari juda ko'p. Masalan turli xil sut emizuvchilarda juda qisqa muddat ichida qanday paydo bo'lgani haqida hali ham tushuncha berolmaydi. Mikroevolyutsiya deb virus, bakteriya
darajasidagi mutatsiyalarni tushuntirib berishadi-yu, lekin makroevolyutsiyada masalan makroevolyutsiya jihatidan hali bo'shliqlar mavjudligini o'zlari ham tan olishadi. I evolyutsion nazariyani olamda hayvonlar paydo bo'lishi va ularning rivojlanishi haqidagi fikriga qo'shilmaymiz degan olimlar soni ham juda ko'p. Xalqaro petitsiya bor. Agar siz qaysidir ilmli universitetda dotsent yoki professor unvoningiz bo'lsa, xalqaro petitsiyaga link orqali kirib Darwin nazariyasini ta'lim dargohlarida o'qitilishiga qarshi ekanligingiz haqida imzo chekishingiz mumkin. U juda ham ko'p olimlardan tashkil topgan petitsiya. Men o'zim bir ko'rganimda 3 mingdan oshiq olimlarida har xil soha vakillari, fizika, matematika, biologiya, kimyo, ya'ni bu Darwin nazariyasiga qarshi fikrlar faqatgina bizda emas, balki musulmon davlatlarda emas, balki xristian, yahudiy bo'lgan millatdagi dindagi bo'lgan insonlarda ham uchrab turadi, boshqa din vakillarida ham, ya'ni evolyutsiyani joylarda o'qitilishiga qarshiliklar kuzatiladi. Lekin hozirda evolyutsiya ta'limoti hayvonlar qanday paydo bo'lishini nisbatan mantiqliroq tushuntirgani uchun fan sifatida o'rganiladi. Yana bitta narsani hayvondan chiqarib e'tibordan qoldirmasligimiz kerak. Fan doimo o'zgaruvchan. Fan doimo o'zgaruvchan. Masalan, Ibn Sino ham paytida ba'zi bir xato fikrlar yozib o'tgandi, chunki u jarayonni to'liq ko'ra olmagan. Jarayonlarni to'liq tasavvur eta olmagan. Ya'ni o'z vaqti uchun u eng buyuk inson bo'lgan, eng buyuk olim bo'lgan, lekin kerak joyda u ham tibbiyotda adashgan joylari bo'lgan. Shuning uchun hozirgi evolyutsion ta'limot ham vaqt kelib o'zgarib ketishi hech gap emas. Bunga misol sifatida masalan Dawkins, Richard Dawkins o'zi ateist odam iqtibos keltiradi. Biz fanimiz shunday holatdaki, agar bironta yangilik bo'lsa, evolyutsion ta'limot tubdan o'zgarib, ya'ni boshi teskari bo'lib qolishi hech gap emas degan o'zini fikri bor. Ya'ni evolyutsion ta'limotini biz 100% haqli deb olishimiz manimcha hali aniq emas, chunki bunga qarshi hali ham da'volar davom etib ketmoqda. Oddiy odamlarimiz o'sha xalqaro butun dunyo bo'ylab professorlar, fan doktorlari xalqaro petitsiya imzo chekkan. Bu jarayon hali davom etadi, shuning uchun bu narsani o'rganib qo'yish kerak, ilmini bilish kerak. Bahslashganda masalan Elyor Fayzulla aytganday, dovdirab qolmaslik kerak deb bilaman. O'zi uchun inson o'rganib qo'yish kerak, ya'ni buni asosiy e'tiqod deb, inson aynan shunday paydo bo'lgan deb hech qachon o'ziga e'tiqodni olish kerak emas deb o'ylayman. Agar xato fikrlarim bo'lsa ma'zur tutasizlar. Men o'zim hali birinchi marta bunaqa katta omma bilan suhbat qilyapman, shuning uchun ustoz kelibdilar. Ustoz so'z bersak yaxshi bo'lardi, menimcha. Moderator. Rahmat Akbar Hoca aka. Mikrofonni ochishni so'raganlar ekan, men ko'rmay qoldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Alhamdulillah, ustoz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, alhamdulillah. Bugun kecha biroz mavzudan xabarsiz holda kirgandan keyin hamma yoni parokanda qilib yuboribman. Kechagi auditoriya bo'yicha biroz uzr so'rayman. O'zi Zafar Solijonovlar bugun kelmadi shekilli, mening kirishim bitgan joyga kelmaydi ular. Hozir mana shu masala bo'yicha bundan oldingi suhbatdoshimiz Elyor degan suhbatdoshimizni gaplarini eshitib turib, ba'zi masalalarda savol tug'ilyapti menda. Agar u kishi shu yerda bo'lsalar, savolni yo'naltirsak, gaplarimizni ilmiylikka suyantirsak, albatta yaxshi bo'ladi.
shunga rozi bo'lsalar, buni ilmiy bahs sifatida madaniy suratda olib borishlik taklifim bor. Nima deysizlar? Hozir ustoz o'zlari chiqib ketgan ekanlar. Qaytdi o'sha. Assalomu alaykum, Elyor aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'p, Elyor, sizni suhbatingizni eshitdim men. Hammasini eshitmadim, lekin orada boshlanishini eshitmadim, qolganlarini eshitganim uchun ba'zi savollarim bor sizni keltirib o'tgan fikrlaringizga nisbatan. Shunga oydinlashtirib olish uchun savol berishga ijozat bersangiz. Aha. Xo'p, islom dini musulmonlar ilmga qarshi bo'lmasligi kerak, har qanday ilmni o'rganaverish kerak, u qanday jarayon ketayotganligini, uslubini o'rganish kerak, evolyutsiya ham uslublardan bittasi deyapsiz. Menimcha islom dini va uning nazariyalari to'g'risida biroz ma'lumotingiz kam. Islom dini hech bitta ilmga qarshi chiqmaydi, islom dini zararli ilmlarga qarshi chiqadi, zararli. Masalan, o'g'rilikni yoki odamlarni aldashni, mahinatsiya qilishni yoki odamlarga zarar beruvchi ilmlar, vaqtini behuda o'tkazadigan, umuman intoj bermaydigan narsalarga qarshi chiqadi. Shu masalani biroz to'g'rilab ketsangiz, keyin siz evolyutsion nazariya bu ilmiy haqiqat, fanga aloqador narsa, buni hamma gapirgan. Farobiy evolyutsion nazariya haqida bir qancha fikrlarni aytib ketgan, dastlab deb o'tib ketdingiz. Men alohida yozib qo'ydim shu gapingizni. Ya'ni Farobiyni qaysi kitobida evolyutsion nazariya to'g'risida qaysi fikrlari bor? Shuni menga bir aytsangiz, men buni shaxsan Farobiyni kitobidan emas, lekin biologiya kitobidan o'qiganman. Ya'ni nomini aytishim mumkin. Aynan o'sha yerda nazariya tarixi degan joyi bor, nazariya tarixida bir necha olimlarni gaplari aytib o'tib ketilgan. Bu yerda Farobiy, Ibn Sino, Beruniy gaplari ham bor. Fan bo'yicha, biologiya bo'yicha aytilgan gaplar orasida. Kitob nomi Gafurov biologiya. Sizni ovozingiz juda past kelyapti lekin. Hozir bir daqiqa. Bitta menda. Kechirasiz. Aynan aytaman, Farobiyni o'zini kitobidan emas, biologiya kitobidan o'qiganman. Biologiya kitobda o'sha uzilib qoldim bu kishi. Internetda muammo bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Chiqib ketdimi kishi shotami? Savollaringizni beror, agar nima bo'lsa nima qaytara javob berib ketaradi. Savolim shu, Farobiyni o'zining kitobidan o'qimaganman demadi suhbatda. Farobiy ham bu gaplarni gapirgan, Farobiy ham shu fikrlarni qo'llab-quvvatlagan deydi. Farobiyni asarlari bir necha qismga bo'linadi-da. Farobiyni kitoblaridan birorta kitobni o'qimasdan turib, uni tilini o'rganmasdan turib, Farobiyni nomidan foydalanib, Ibn Sinoni hatto nomidan foydalanib, ateistlar evolyutsion nazariya to'g'risidagi fikrlarni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'ladi. Mutlaqo yolg'on, mutlaqo asoslanmagan, ilmga asoslanmagan gap. Farobiy desa odamlar, ho, Farobiy aytgan ekan, bay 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 bay. Ha, biz ham endi ateistlarning gapini qo'llab-quvvatlashimiz kerak demaydiki. Odamlar ahmoq emaski. Farobiy mutlaqo tatavvur to'g'risida gap gapirmagan. Farobiyni aynan inson a'zolari to'g'risida, hayvonlarning tuzilishi to'g'risida kitoblari bor. Farobiyni moddaning miqdori to'g'risida, fazoviy ya'ni jismlar to'g'risida asarlari bor. Masalan, Al-Kalam fil Hiyaz wal Miqdor degan asari bor. Ya'ni hiyaz deganda chegaralar to'g'risida. Qayerdan boshlanib, qayerda tugashlik,
ölçüler, miktar ölçüler doğrusudur. Müzik hakkında kitapları var. Yani felsefe hakkında alakalı kitapları var. Tilşinaslıkka ait kitapları var. İctimai siyasi mavzularga ait kitapları var da tatavvur doğrusunda Farabi'li gapi yok. Bu gap ne? Farabi gapirgan, Farabi'nin özünün kitabından mesul falan biyoloji kitabından okudum. Deyiş illa ateistlerge yaraşadı da. Yani ben bu cahide kim midir şahsiyetge teyim okçumaz mı? Biz yaşlarımızını bana şundey havayı gaplardan kutkarışımız gerek. Bihude bir mani gaplarını gapirip bütün dünya evolüsyon nazaryanı kullab kuvvetleydi degen yolg'on gaplarga qurbon qilmasligimiz kerak. Bekor gap. Evolyutsion nazariyani siyosiy bosim bilangina o'qitilgan. Hech bitta insoniyat aqli hushi joyida bor. Fan buni qabul qilmagan. O'sha dunyoni qaytadan bo'lib olish strategiyasi boshlangan paytida O'rta Osiyo xalqlari SSR bosimini tizimini ostida qolib ketganligi uchun bu sistemani qaysi ideologiya bilan boshqaramiz deganda maydonda bir qancha ideologiyalar, bir qancha farazlar, nazariyalar bo'lgan, eng sayozini, eng ilmiy asosdan uzoq bo'lgani evolyutsion nazariyani o'rtaga qo'yishgan. O'rta Osiyoni shu nazariya bilan majburlab boshqaramiz de. Yolg'on. Yo'q. Ustoz, savolim bor edi-da, shu yerda malim. Xo'p. Bu birodarimiz Elyor umumiy aytgan evolyutsiya tushunchasi ham bu umumiy tushunchada, ya'ni inson tanasida kichkina o'zgarish ham o'zi aslida bu narsa evolyutsiya deyiladi. Shunaqa ma'noda islom adaptatsiyadan ham islom ulamolari ham shunga o'xshagan mavzuda aytgan, lekin hozirgi fan tilida bu evolyutsiya bo'lib qolgani uchun shunaqa ma'noda aytib o'tgan, lekin bu yerda aynan haliga yo'qdan paydo bo'lish yoki bir turdan ikkinchi turga o'tib ketish bunaqa mavzuda olib kelib Farobiy gapirtirgani yo'q. Siz tushunmay qoldingiz. Menimcha zaps ketyapti ovozimiz. Bosh ustoz boshida ogina o'sha eshitmay qolgan paytingizda tushuntirgandilar o'sha nimaga o'z evolyutsiya fan alohida ajrab ketganini siz eshitmay qolgansiz. Shunchaki o'sha tushuntirib bergandilar. Ozroq xato ketib qolibdi kerak. Yo'q, men eshitgan joyimda o'sha bir turdan ikkinchi turga o'tish masalasi haqida aniq ochiq oydin gapirdi. Zaps ketyapti menimcha. Agar men xato eshitgan bo'lsam, u kishi hozir qaytadan kirib bu gaplarini menga tushuntirsinlar. Evolyutsion nazariyani ilmiy fan tiliga mutlaqo aloqasi yo'q. Evolyutsiya deb odamlarni boshini aylantirib, adaptatsiya to'g'risida gapirishlikka biz qarshimiz. Fanni har bitta nomini o'zining nomi bilan nomlash kerak. Lamark nazariyasini gapirib o'tdi. Darwin turlarni paydo bo'lish to'g'risidagi kitobini gapirib o'tdi. Evolyutsiya bor deyapti. Bu gaplar islomda, ya'ni ba'zi masalalar islomga to'g'ri kelmasa, biz uni qabul qilishimiz kerak, e'tiqodimizni zarar qilmaydigan shaklda deyapti. Do'stlar, birodarlar, evolyutsion nazariya dunyoda tan olingan nazariya emas. Evolyutsion nazariya siyosiy bosim bilan katta bitta millatga majburiy tarzda o'qitilgan nazariya, buni isboti yo'q. Ya'ni bu nazariya cho'kkan nazariya va o'zlari mana bundan keyingi Hakimovich birodarimiz ba'zi gaplarni gapirdi, ilmiy asosga muvofiq gaplar. Ha, SSR buni qo'llab-quvvatladi, Amerika buni qarshisiga yurdi. Hatto dollarini o'ziga ham biz xudoga ishonamiz deb yozdi. SSRga qarshi siyosiy reaksiya bilan yozgan shuni. Natija o'laroq ko'ryapmiz. SSR ta'lim tizimidan chiqqan birorta inson o'sha Ibn Sino chiqmaganligiga sabab. Ibn Sino chiqmay qo'ydi, biz inkor qilganimiz uchun deb ketdi. Yuqoridagi Elyor degan bola. Ibn Sino chiqmay qo'yganda sabablardan katta biri evolyutsion nazariya, ateizm tushunchalari edi. Endi islom fanga qarshi emas. Islom fanni qo'llab-quvvatlaydi. Fan o'zgaruvchan. Fan bitta yangi kashfiyot isbotlansa, yangi nazariyalarni o'rtaga chiqaraveradi. Masalan, ateizm dunyoni abadiy deganidir, tugamaydi deganidir, boshi bor, oxiri boshi yo'q, oxiri yo'q deganidir. Shunday davom etadi klassik ateizm. Orada nima bo'ldi?
Big Bang nazariyası yüzüge çıktı. Big Bang nazariyası hazır maydonda karşılık körmeye turgan nazariyelerden. Hop, ana şu karşılık körmeye turgan nazariyelerini ateistler darrov özüge özleştirip Big Bang nazariyasından keyin dünyanın başı bor, ahırı yan bor degan gapga o'tishdi. Dawkins doğrusu da gapirdiler olduğun yüz kumandaş. Dawkins aytyapti dünyanın payda bo'lishligida de qandaydir küç bor. Fakat o xudo demayapti de uni. O'ta kuchli rivojlangan boshqa sayyoradan kelgan ya'ni mavjudotlar bu dünyanın planlaştırgan bo'lishi mumkin deyapti. Undan tashqari Lamarck haqida gapiryapti oldingi odam Fozil degan bola. Lamarck dünyanın yaratuvchisi borligini gapirgan. Evolyusyon nazariyasi to'g'risida o'qiganman deyapti. Hech narsa o'qimagan. Meni bilishimcha shu biologiya kitobidan iqtiboslarni o'qib berdi bizga. Shuning uchun do'stlar, birodarlar, foydali, manfaatli ilm to'g'risida gap ketadigan bo'lsa, islom peshqadam. İbn Sinolar qachon İbn Sino bo'lib chiqdi? Farobiyga tuhmat qilinyapti. Farobiy tatavvur to'g'risida gapirmagan. Tatavvur arabchasi. Evolyutsiya shu hozirgi zamonaviy tildagi ma'nosi. Evolyutsiya haqida Farobiy gapirmagan. Gapirgan bo'lsa menga kitobning nomini, varag'ini, iqtibosini keltirsin. Nima uchun masalan İbn Sino ya'ni Aristotelni, Arastuni oshig'i bo'lgan o'rgangan deydi. O'rganib ularni xatolarini ko'rsatib bergan musulmonlarga. Ularga ergashib ketmagan. Ibn Sino nazariyat jihatidan, falsafiy qarashlari jihatidan zamonasida, ya'ni inkor qilib bo'lmaydigan odam bo'lmagan. Ibn Sinoning atrofida shunaqa falsafiy qarashi bor odamlar bo'lgan, Ibn Sinoni ba'zi falsafiy qarashlarga raddiya bergan. Lekin Ibn Sinoni tibbiyotga aloqador masalalarida peshqadamligi bor. Ibn Sino tibbiyotga aloqador masalalarda katta manfaatli ishlarga qo'l urgan. Farobiy Aristotelning xatolarini isbotlagan. Aristotel dunyoni qadim degan. Qidam falsafasi degan. Farobiy birinchi bo'lib vojibul vujud degan masalani falsafaga kiritgan. Vojibul vujud bilan mumkin vujudni Farobiy kiritgan. Shuning uchun uni muallimi soniy deyiladi. Muallimi soniy kimyo fanini inkor qiladiganlarga raddiya deb kitob yozgan Farobiy. Kimyo fanini. Ba'zi johillar uni islomga aloqasi yo'q. Ba'zi johillar kimyo fanini bu folbinlikka aloqador deb ayyuhannas ko'targan. Farobiy yo kimyo moddaga aloqador fan, bu modda bilan moddalar o'rtasidagi reaksiyalarga aloqador fanligini isbotlab bergan. Farobiy ya'ni evolyutsion nazariya to'g'risida gapirgan deb dalil so'rasak nima deyaptilar? Biologiya kitobi deyaptilar. Bunaqa bo'lmaydi. Ilm haqida gapirayotgan odam aytayotgan gapini isbotlab beradi-da, qattan gapirganligini, kimni gapini gapirganligi. Qani o'zlarining da'volari qatta qoldi endi. Nima bo'ldi endi? Ilmga qarashimiz kerak edi, ma'noni o'rganishimiz kerak edi, usul kerak edi. Qani usul? Qani Farobiy qatta gapirdi? Yo'q, u gapni gapirmagan. Musulmonlarni, ya'ni ahmoq o'rniga qo'ymaslik kerak. Musulmonlarning aqli hushi joyida. Musulmonlar ba'zi odamlar o'ylaganchalik hech narsadan bexabar emas. Hamma narsadan xabardor musulmonlar bor oramizda. Turibdi, o'qigan, o'qishi ham joyiga keltirib qo'ygan odamlar bor. Kechagi suhbatda Sardor Domlani o'sha evolyutsion nazariya to'g'risidagi chizmaga bo'lgan qarshi fikrlari shaxsiy fikrlar. Men mana shu joyda bir narsani ochiqlab ketay. Hurmatli eshituvchilar. Musulmon odam shaxsiy fikr o'laroq evolyutsion nazariya to'g'risidagi buzuq falsafani devorga chizishga qarshiman deyishligi radikalizm sifatida baholanyapti. Evolyutsion nazariya ni tan olmagan musulmonlar radikallardir degan fikr erkin fikr sifatida qabul qilinyapti. Qanaqa adolat bor bitta? O'sha Tintak Mindisda admini odamlarni ichiga chiqqan paytda islomni hurmat qilaman deyapti. Alohida chatda yozishganda payg'ambar alayhissalomni haqorat qilyapti. Rasulullohni pedofillikda ayblashyapti.
ular Rasulullohni pedofillikda ayblagan jumlalari erkin fikrlilik sifatida qabul qilinishi kerak deyishyapti. Biz evolyutsion nazariyani ilmiy haqiqati yo'q desak, biz radikal deyishyapti. Qani insof? Ustoz, uzr gapingizni bo'ldim. Elyor Fayzulla chatni boshda aytgandilar. Uzoq hozir boshqa joyda edi ekan, o'zi aytdi, yarim soat vaqtim bor deb. Shunga chatga boshqa kira olmaydi. Siz borligingizdan foydalanmasangiz, ustoz, agar qarshi bo'lmasangiz. Mavzuga aloqador suhbatlashgani kirdim o'zi. Ha, shu biz ham mavzuga aloqador. Qilaman. Hozirgi mavzularda, ya'ni Elyorga nisbatan nimada, ya'ni evolyutsiyani biz jamiyatdagi noto'g'ri tushuncha kirib qolgani uchun biz evolyutsiya deganda hamma narsani ilohda ham rad qo'yadi degan narsani tushunmaganimiz uchun shu bizga menimcha oramizdagi bir-birimiz tushunmovchilik ham mana shu yerdan bo'lyapti deb o'ylayman. Lekin bizni o'zimizni da'voyimiz, mana shu guruhdagi hamma adminlar da'vosi, biz evolyutsiyani tan olamiz. Qanaqa ma'noda? Evolyutsiya bu masalan fan olimlarini hatto din bilan ham fan bilan ham shug'ullanib yuradigan evolyutsionist musulmon olimlar bor. Ya'ni hammasini da'vosiga qaratadigan bo'lsak, evolyutsiya tan olamiz, lekin qanaqa evolyutsiyani tan olmaymiz? O'zi evolyutsiya degani bu masalan ya'ni ilohni rad qilvoradi degan narsa emas. Ya'ni shu munosabat bilan, ya'ni biz oramizdagi narsa tushunmovchilik shu yerdan kelib chiqdi deb o'ylayman. Yo'q. Evolyutsiya nima o'zi? Keling siz uchun evolyutsiyani gaplashaylik. Nima o'zi? Evolyutsiya nima? Evolyutsiya aniq bitta fanni o'rtaga qo'yaylik. Tarixni. Tri organizmdagi o'zgarishlar. Bu narsa, ya'ni siz aytgandagi adaptatsiya ham bo'lishi mumkin. Lekin umumiy adaptatsiya boshqa narsa. Evolyutsiya emas. Evolyutsiya tabiiy tanlanish, tabiiy tanlanish natijasida ehtiyoj bor a'zoning rivojlanishi, ehtiyoj yo'q a'zoni yo'q bo'lib ketishligiga evolyutsiya deyiladi. Tabiiy tanlanish bor edi. Tabiiy tanlanish tasodiflar ustiga quriladi. Islom e'tiqodini ya'ni bu mavzuga aralashtirmasdan turib fan nuqtai nazardan gaplashadigan bo'lsak, evolyutsiya safsatadan boshqa narsa emas. Ilmiy mutlaqo haqiqati yo'q, tabiiy tanlanish yo'q. Jamiyatda tabiiy tanlanish yo'q. Moddalarning xususiyatlarini o'rganishga islom targ'ib qilgan. Birinchi renessansni tigirmon toshini aylantirgan islom e'tiqodi. O'sha evolyutsion nazariyani safsata ekanligini aytayotgan islom nazariyasi. Ya'ni islomni ilmga bo'lgan munosabati. Evolyutsiyani tan olgan sog'lom musulmon olimi yo'q. Siz aytgan odamlarning kimga aloqasi borligi ma'lum. Evolyutsion nazariyani islom nomi bilan, musulmonchilik nomi bilan o'rtaga qo'yayotgan odamlar aksariyati ilmdan uzoq odamlar. Bu safsata bu. Tabiiy tanlanish yo'q. Fan olimlarining orasiga qarab e'tibor beradigan bo'lsalar ham, fan olimlari bu, ya'ni obshiy xulosa qilib aytganda, ya'ni bu haligi ilohni rad etadi yoki nima bo'ladi degan mavzularga aralashmasam, lekin evolyutsiya tushunchasini oddiy, misol uchun kichkinagina tanadagi o'zgarishga ham evolyutsiya atamasini ishlatadi. Shu nuqtai nazardan biz evolyutsiya lug'atini foydalandik. Yo, lekin biz buni kelishdik. Hali bir turdan ikkinchi turga o'tib ketishi bu boshqa mavzular haqida unchalik urg'u berganimiz yo'q. Yo'q, evolyutsiya o'shadi. O'zi siz aytayotgan narsani evolyutsiya deyilmaydi. Siz aytayotgan narsani moslashuvlik deyiladi. Moslashuvlik, tashqi muhitga moslashuvlik bu adaptatsiya deyiladi. Buni evolyutsiyaga mutlaqo aloqasi yo'q. Buni mikroevolyutsiya, makroevolyutsiya haqidagi fikrlarni shu qo'llab-quvvatlaydi deyishdik, yolg'ondan boshqa narsa emas. Yolg'on. Men shuni aytayapman. Uni evolyutsiya demaymiz biz. Fanni o'zini nomi bilan ataymiz. Muhitga moslashuvlik bor. O'sha muhitga moslashuvlikni fan tan oladi. Fan isbotlagan narsani islom tan oladi. Evolyutsiyada boshlanish yo'q. Boshlanishi yo'q. Ya'ni doimiylik bor. U mavzuda misol uchun aralashmaydi ham, o'zi evolyutsiyani vazifasi hali qayerdan keldi, unaqa mavzu bilan shug'ullanmaydi. Evolyutsiya shu ya'ni o'zgarishlar, tri organizmdagi o'zgarishlar bilan shug'ullanadi. Qayerdan paydo bo'ldi? Birinchi savol badul xalq. Har bitta faylasufni birinchi o'rtaga qo'ygan mavzusi shu. Farobiy aytgan badul xalq nima?
Aristotel aytgan badul xalq nima? Suqrot aytgan Sokrat badul xalq nima? Nima badul xalq degani? Yaralishning boshlanishi. Hamma kitoblar, falsafiy kitoblarning hammasini boshini ochib badul xalq turadi. Farobiyni kitobida ham, Al-Bidoya va Nihoyada ham islom tarixi hammasida badul xalq birinchi buni boshlaydi. Islom badul xalqdan gap boshlaydi. Islom birinchi bo'lib yaratilishdan gap boshlaydi. Evolyutsiya shunga qarshi. İslam insanın yaratılışlığını Allah onu yarattı deydi. Veyadaki maddelerini Allah yarattı deydi. Onların her bir saniyede özünü hususiyeti bilen Allah nazarat kıttırıptı deydi. Bu bilen teşebbü edemeydi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ve şemsi ve duhaha diyen Kur'an. Kuyaşke ve onun zavgıge kasan. Zuhage kasan, kuyaşke kasan. Nima degani bu desa ulamolar tafsirda aytadi. Quyoshda shunday xususiyatlar borki, musulmon odam o'sha xususiyatlardan foydalansin degani. Alloh taolo bekorga qasam ichmayapti degani. Quyoshdan foydalanib Elon Musk dunyoda eng boy odam bo'lyapti. Bitta Allohni bitta qasamiga amal qilgan, iymon keltirmagan odam ham dunyoda eng yetuk moddiy jihatdan odamga aylanyapti. Islom badul xalqqa javob beradi. Boshlanishlik Allah hiç narsa yok da Allah yarattı. Birinci bölüp suni yarattı deydi. Neme ki bulanı zikir kıladı? Bu insanlı yaratılış doğrusudaki fikri etikadını şekillendirmiş için bu. Yani bunge karşı falsafalar, mille falsafalar var. Bana şu falsafaya karşı yürüyüşlük zarureti tuğulganı için ateistler evolüsyon nazarlarını alıp gelip Müslümanlarına mecburlap okuttu. Ecdadı min yıl mobeynide yaratılış Allah yarattı degen çünçe bilen kiriyetken milletini 70 yıl mobeynide yok sallar evolüsyon neticesinden deyip örgetti. 11 yıl mecburlap okuttu. Ateizm bıçakları kaldı. Ha bunu yengil ötüp getirilmiydi? Bu Avrupa'da Amerika'da Darwin'i Darwin yotken kabristondan Darwin'i alıp çıkıp taşıştığını petitsiyasını kılıçtı. Kabirdagi odamni sud qilishdi, sudda aybdor deb topishdi. Insoniyatga eng katta jinoyat amalga oshirgan deb e'lon qilishdi. Bir toifalar, to'g'ri. Bu oddiy gap emas-ki. Qachongacha biz yani millatni o'sha orqaga tortadigan safsata falsafani oldinga chiqarishimiz kerak? Nima uchun ateistlar himoya qilyapti buni? Chunki ateizmning asosi Darwin ta'limoti. Ateizm o yani milattan oldingi asrlardagi faylasuflarga taqashyapti. Yolg'on gap, dahriylik tushunchasi juda ham past tushuncha bo'lgan. Bo'lgan? Ha. Bo'lgan. Bizda dahri deydi, arabchasiga dahri. Nega dahri degani? Dahrun deb, dahr deb asrni aytiladi. Davr, zamonni aytiladi. Dahrilar, dahri ateistlar zamon boshqaradi bizni deydi. Ateizmning asosi shu. Davr boshqaradi, bizni Alloh boshqarmaydi deydi. Alloh yaratmagan deydi. Zamon bizni boshqaradi. Zamon o'tishi bilan qarimiz o'lamiz. Zamon yangi davrni keltiraveradi deydi. Bunga Qur'on alohida oyat bilan hujum qilgan. Abu Hanifani har oyda 2 marta Bag'dodga borib bahs qiladigan masalasi aynan Darwinlar bilan, Dahriylar bilan, Dahri ta'limoti bilan bahs qilgan. Ularga o'sha tasodif paydo bo'lib qolish to'g'risida mashhur gap bor. Abu Hanifa qachongi odam? Qachongi odam? 1200 yil bo'ldi Abu Hanifaga. Abu Hanifa aytadiki, Abu Hanifa to'g'risida ajoyib gap bor. O'shunaqa dahriylar Abu Hanifa bilan bahs qilish uchun chaqiradi, saroyga kech boradi. Ular dahriylar hamma narsa o'z-o'zidan bo'lib qolgan, tabiiy tanlanish bilan davom etyapmiz degan fikrli odamlar. Falsafiy qarashlar buni. Abu Hanifa kech boradi. Borganda nima kech keldingiz? Shunga katta olim aytilgan vaqtga kelmadingiz desa aytadiki, daryoning narigi tomonida turardim men. Kesan, kema yo'q. Kutib qoldim ozgina. Keyin birdan shamol bo'lib, yog'ochlar o'z-o'zidan birlashib u kema paydo bo'ldi. Keyin kemaga o'tirdim, o'zidan o'zi bu yoqqa olib kelib qo'ydi. Keyin ketib keldim deydi. Deganda dahriy kulib yuboradi. Qanaqa olamsiz deydi. Qanaqasiga kema o'z-o'zidan paydo bo'lib sizni olib kelib qo'yadi bu yoqqa desa, bitta kemani o'z-o'zidan paydo bo'lib qolishligiga falsafiy aqling
ko'tarmayapti. Butun olamni paydo bo'lib qolganligini qattan aqling ko'taradi deydi. Mavzu tugaydi, tamam. 1200 yil oldin bahs bo'lyapti bu gap. Darwin ta'limoti, ya'ni Darwin keyin gapdi, ya'ni dahriylik ta'limoti yaralish haqida, yaralishga aloqador mavzu. Uni biz to'g'rilab olishimiz kerak. Bizni millatimizdan Ibn Sino chiqishligi uchun, Farobiy chiqishligi uchun, Beruniy chiqishligi uchun ularni tushunchasini moddaga to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Nimadir demoqchimisiz? Ustoz, boya yaxshi ketyapsiz. Ya'ni musulmonni qandaydir fikr bildirishini radikalizmga tenglashtirishmoqda ular. Ularni fikrini esa biz qabul qilishimiz kerak degan ma'noda gapiryapsiz. Ya'ni ularni qanaqadir haqiqat omiz fikrini biz indamay qabul qilishimiz kerak degan ma'nodagi gap aytyapsiz. O'sha mavzuni davom ettirsak qiziq bo'ladi degan ko'pchilikka. To'xtang. Menga bitta savol bergandingizda shuni ana o'qimoqchi edik, aniqlashtirib olmoqchi edik. Meni hech qanday dinga qarshilik niyatim yo'q, men musulmonman alhamdulillah. Men shunchaki aytmoqchi bo'lganim, biz bu yerda endi fan deb aytilayotgan, siz aytyapsiz, to'g'ri buni absurd deyapsiz. Sizni ham tushunaman, meni ham ishonchim bu narsada emas, men evolyutsiyaga mutlaqo ishonmayman. Men biz odam ato va momo havodan yaralganimizga ishonaman, lekin fanda aytilayotgan narsani o'rganib ketib, ba'zi joylarda kerak joyda qo'llab ketishi mumkin deb o'ylayman. Lekin meni bunga ishonchim yo'q. Siz meni noto'g'ri tushungan bo'lishingiz mumkin yoki boshqa narsa deb. Men bu yerda o'sha Muslim Mint'da anchadan beri administratorlar qatoridaman. Ateizmga qattiq qarshiman. O'zim ham sobiq ateistman. Men adashganman va adashganimni qayerda adashganimni odamlarga aytib doim bu narsadan qaytarishga urinaman. Menda boshqa g'arazli maqsad yoki kimgadir ateizm yoki evolyutsiyani nima targ'ib qilish niyatim yo'q. Shunchaki men bu narsalarni ma'lum bir joyda ishlatib, ishonchga aloqador bo'lmagan joyda men ishonchni doimo islomda qo'yganman. Kerakli joyda bu narsalarni qo'llab ketish mumkin deb aytmoqchi bo'ldim, xolos. Bu yerda hech qanday ateizmga targ'ibot bo'lmayapti. Domlar. Ma'qul. Elyor, ma'qul. Aha. Sizni muxlisizman. Farobiy ham evolyutsion nazariyasi to'g'risida gapirgan degan gaplaringizni taftish qilib qo'ying. Evolyutsion nazariya safsatadan boshqa narsa emas. Evolyutsion nazariya deb tiqishlayotgan gapni asosan himoyachilari ateistlar. 80 yoshigacha ateizmni, 20 asrdagi ateizm falsafasini eng yetuk namoyonlaridan bittasi Anthony Flew degan odam. Eshitgansizda? Ha, eshitganman. Anthony Flew bu Dawkinslarning ustozi hisoblanadi. Anthony Flew gapirgan joyda Dawkinslar qo'l qoshtirib o'tiradi chekkada. Anthony Flew 80 ga kirgan paytida kitob yozdi. Adashibman, Xudo bor ekan degan. Adashibman, Xudo bor ekan deb yozdi. Bu ateizmning eng katta ya'ni nazariyotchilaridan bittasi. Nimaga? Chunki DNKni o'ta ya'ni daqiq ilmiy rejaviy asosda tuzilganligini ko'rib, bu tasodif bo'lishi mumkin emas dedi. Tabiiy tanlanishlikka to'g'ri kelmaydi, bu absurd dedi. Xudo bor ekan deb yozdi. Xurshid degan bir bola bor. Xurshid yo'ldosh. Shu bola bilan ateizm guruhida bahs qilganmiz. Shu kirib, menga tashlayapti. Sizlar biologiyani bilasizlarmi? Biologiyani bilmaganingizlar uchun evolyutsion nazari haqida gapirishga haqqingiz yo'q, gapirmasangiz kerak. Siz bilasizmi desam, bilaman deydi. Siz bilasizmi? Ha. Xo'p, DNK masalasini bilasizmi? Ha, bilaman deydi. O'qiganman, men mutaxassisligim deyapti. Yo'q, Xurshid yo'ldoshimni yaxshi bilaman kimligini. Madrasaga topshirgan, madrasadan 3-chi kursligida haydalgan. Keyin falsafaga topshirib, falsafada tamom bo'ldi bu bola. Yana bitta narsani misol qilib ketaman, ismiga solib qo'ying. Bu e'tiqod masalasi juda ham nozik masala ekanligini. Dunyoda inson erishishi mumkin bo'lgan eng katta javhar, eng katta bebaho narsa ekanligini men sizga bitta urg'u bilan aytaman, Rasululloh davrlaridagi hodisa bilan. Keyin Xurshid aytdiki, men DNKni zo'r bilaman dedi.
Ben ettim, entanın filiyonu bilesin mi dedim. Desem cim bu kaldı. Az gün durdu, onda yazışmalar kılardık. Mesela her bir minit tekem intihara yazıp dururken bu ara, bir 5 minit yok alıp kaldı. 5 minit tane yazı yaptım hangi. Ha entanın filiyonu yakışı bilemem. Entanın filiyonu deydi, Hristiyan ailede katta bugün, uzun Hristiyan bugün, Katolik çirkevge alakadar bugün, çirkevge alakadar bugünlük uçuğun fikirleri dini tamamını vurup gitken diye. Keyin ben şokizm deyip alaka yazdım. Uşa Hurşit'e karşı. Şokizm janrı doğrusu da. Aynen Hurşit'e atarken şokizm babı var. Bana ettim. Hazır dedim Google'dan kıdırdınız ne dedim. Google'dan bitti kıdırken de Anthony Flew çıkan ve onu birinci kitabı çıkan. Kitabı Adaşıkman Huda Baraken degen kitap. Derrab tasavvur kıyan. Namı gekaragen Müslüman namımız. Yani demek Huda Baraken diye yaptı mı? Demek bu Nasrani buluş gerek. Nasrani mi? Demek Katolik Çerkev'e alakadar. Bu oldu. Şunu Google'dan birinci netice bilen tak diye yazıyor. Ateizm ahvalı şu. Oy. O Anthony Flew ateistlerinin en kattası bu. 80 yaşkaça fakat bahslaşıp hammaya karşı ateizmi ispatlap giyken koşturmanın içinde. Onu robarosu ki felsefi manada İslam karışları bulan adam karşı çıkmaya geldiği için uzunlu meydanda şerde bilgi. Kim diyenken mesela spayda bu gelden kim bu adam teist geylendi Müslüman bu mu gene? Huda bora kendi şüphem dedi. Teist öttü. Buna da yüzeki karamaslıgımız gerek. Eliyor sizlik yapıyız ben eşitip durdum da siz eti yapsız siz. Arabi hem evolüsyon nazarı hakkında yapıp gitken. Ben be deydi. Her kanı kadar ben be deydi. Siz biyoloji kitabı diye yapsız. Yok. Uzun kitaplardan haberdar buluşumuz gerek biz. Eğer gapıradı gel bulsak. Zayt yapsız o. Müslüman adam bahs olarak bir mevzunu gapırken de başka adamlarla onu korsatıp koyu aladırken küçüke ege buluş gerek diye yapsız o. Doğru mu? O şey küçüke ege buluş için okuyan kitabı gapırış gerek. Farabi'yle ben okuyan mı? Fazıl adamlar, insanlar şahırdıgan kitap. Demokratiyanı, yani cemiyetini, kanun için aslikini asasını ortaya koyuyan. Arastu'ya karşı Arastu'nun fikirlerini düşüntürü biri onun not doğru joylarını düşündürüp birgen olan Farabi. Farabi felsefi karışlarına hem müracaat kıyken musikanı, felsefesini hılkı birgen tübbiyatka alakadar insan azalarına alakadar kitaplar yazgen. Bunun hem felsefeleri İslam felsefesi. İslam felsefesi dünyada milattan keyingi yani davrda dünyada tengi yok felsefe ekeldiğini ispatlayan. Farabi'ni Garp dünyası hem ayetledi ki ikinci muallim deydi. Şimdi yine bitti gel bu. İslam ulamaları hiç bitti fanını mabada insaniyetke faydalı bulsa inkar kılıyor. Bir orta fanını. 8, 9, 10, 11. asırlarda Bağdat'taki Beytül Hikmen'in vazifesi nereden ibadet bugün? Kitap yığıştan ibadet bugün. Kol yazmalarını yığışken. Kol yazmalarını. Mamun kayırga varsa birinci talep kıladırken narsası tille bulmayken kitap bugün. Kaysın memleket? Kipris. Sizde ne var? Kitap var. Biriyle hemen gidiyor. Ab gelip Beytül Hikme'ye adamlar gibi birgen Müslümanlar gibi. Ve onlar gibi etken. Şart koyken. Beytül Hikme'de ilmi izleniş kılıyetken adam itikadı boyuca birbirine şahsi fikrini utkazmasın diye. Her kim özünü ilahi kitabıdan delil iktibas kilitirmesin bu dedi. Bugün Arastu'nu tanıyetken bulsak, orta asırlardaki Müslümanlara teşekkür karzımız var. Ular bizge Arastu'nu tercüme kibirgen. Sakratlı fikirlerini ular tahlil kibirgen. Bizden aldığın gibi Gegel'in fikirlerini ular bizge yetkazı bergen. Ular ularının kitaplarını bizge yetkazı bergen. Yani bitti YouTube'u. Ularının hata fikirlerini korsatıp, ularını fikirlerine karşı İslam felsefesi bilen cevap vergen. Cevap vergen. Berçesi bil ittifak Arap dilinde yazgen. Al-Cabr mukabele Arap dilinde. Al-Kanun fit-tip Arap dilinde. Al-Kelam fil-felsefe Arap dilinde. Farabi'deki. Bu tür bilmezden durup biyoloji kitabı da şuna kadar degen demek deyip kitiş bu İlimge nispeten bir itibarlık. Biz de bugünkü gündeki en katta yutkuzuk cihatımız şundan ibaret ki, yani yutkuzuk cihatımız degen de hazırlığı yaşlarımıza etiyemem. Fanlı, özünü, tilini bilmeyiz.
keyinchalik Arastuning asarlari, boshqa faylasuflarning asarlari arab tilidan keyin ingliz tiliga tarjima qilingan. Hammasi 100% bir ittifoq. O'shanda ajoyib bir qoida bor, aytadi. Nima uchun deydi? Nima uchun Baytul Hikmada Bag'dodda hamma fanga aloqador kitoblar tarjima qilingan-u, nima uchun she'r tarjima qilinmagan? Nimaga qadimda she'r yozilgan? Qadimgi Arastuning she'rlari yo'q. She'riy janrga ular murojaati bo'lgan, faylasufning hammasida she'r bo'ladi. Yo'q, she'r ularning she'riy janrlari nima uchun yo'q? Desa, aytishganki, she'r arab tilida bo'ladi. Boshqa tildagi she'rni biz tan olmaymiz degan. She'r shu'ur insonning ichki tuyg'ularini vaznga solib, arzga solib, qofiyaga solib ifoda qilishligi she'r. Bu arab tilidan boshqa tilda bo'lishi mumkin emas degan. She'rni tarjima qilishmagan, to'g'ri, lekin boshqa barcha fanni bizga musulmonlar yetkazgan. Yevropa arablar deydi. Muhammadiylar deydi. Asli musulmonlar shu. Shuning uchun do'stim, nazariyalar to'g'risida gapirayotganda aniq tushuncha bo'lsa gapirishimiz kerak. Bo'lmasa to'xtatishimiz kerak. Boshlanish to'g'risidagi fikrlarni islom ya'ni yetuk shaklda yechgan. Buxoriyni tarix kitobi Badul Xotdan boshlanadi. Buxoriyni sahih Buxoriy Badul Vahiydan boshlanadi. Ya'ni vahiyning nozil bo'lishligidan boshlanish. Ibn Kasirni Al-Bidoya va Nihoya asari Badul Xotdan boshlanadi. Qadimda bu falsafalar shunaqa tortishilganki, shunaqa bahslar qilinganki, natijada falsafaning strategiyalari ishlab chiqilgan. Masalan, Abu Hamid al-G'azoliyni o'qisangiz, Abu Hamid al-G'azoliy falsafada o'qish kerak bo'lgan yoki o'qish kerak bo'lmagan narsalarni tasnif qilgan, sinflarga ajratgan. Mana bu fanni o'qima degan. Nimaga? Bu seni faqat va faqat vaqtingni ketkazadi. Masalan, dunyo qachon paydo bo'lgan degan bahs. Qidam falsafasi. Farobi anaqa aytadi, Abu Hamid al-G'azoliy qidammi sanqatdan nima kerak borsanga deydi. Qachon paydo bo'lganlik nima kerak senga deydi. Ya'ni vaqt o'laroq, zamon o'laroq. Dunyo abadiy degan narsaga Abu Hamid al-G'azoliyning javobini qarang. Dunyo abadiy degan odam menga hozirgi zamonni top berish kerak deydi. Hozirgi zamon yo'q. Falsafani qarang go'zalligini. Mana hozir degan zamon yo'q, mana hozir degan zahotim tarix o'tib qolyapti. O'tyapti ya'ni to'xtayotgani yo'q. To'xtash yo'qmi? Ha, demak oxiri bor, boshi bor demak. Agar boshlanish bo'lmasa 2000-yil yilga qanaqa yetib keldik deyapti. Misol uchun men hozir soddaroqni gapiryapman. Shuning uchun do'stim, biz hozirgi kundagi ateistlarga biroz ziyon bosish, Yevropadan kelayotgan qanday fikrlarni ha deb chiqarayotgan olam shumilakan deb yon bosishlikka muhtoj emasmiz. Biz birodarlar islom falsafasini tezlikda o'qishimiz, tarjima qilishimiz, o'rgatishimiz kerak yoshlarimizga. Asl motivatsiya o'sha deydi. Ibn Sinolarning Ibn Sino qilgan islom falsafasi. Farobiylarning Farobiy. Abror aka, domla. Uzr kechirasiz. Men ham shuning tarafdoriman. Lekin men aytib o'tganimdek, bu narsani avvalo ekanligini yoki o'sha absurd narsa ekanligini bilish uchun oldin uni o'rganish kerak-ku. Aynan mana shu narsalarni aytib ketyapman-da men. Bir narsani o'rganmasak, xato bo'layotgan narsa bugungi kundagidek G'azoliy kabi olimlar yo'q bizga uni xatoligini izohlab beradigan. Biz o'zimizga qolyapti bu narsa. Yo'q, to'g'ri, u hamma emas, u siz to'g'ri narsani o'rganmasdan turib, to'g'ri narsaga xalqni yo'naltirmasdan turib, mutlaqo sifatani ham o'rganishimiz kerak deyishimiz xato deyapman men. Bu mutlaqo xato. U falsafa, Darwin ta'limoti, Darwin nazariyalari mutlaqo natija bermagan nazariyalar. Natijasi yo'q bularning, faqat millatni tutqunda ushlab turish uchun mehnat orqaligina rivojlanasizlar degan falsafani tiqishtirish uchun buni majburan tiqishtirish kerak. Shiorlar nechigini chiqirdingiz, Elyor? Ha? Uzr, eshitmay qoldim. Yoshingizda? 22 yoshdaman. 22 yosh. Biz ateizm maktabida o'qiganmiz. Maktabdagi asosiy, Darwin ta'limotidagi asosiy urg'u millatga berilgan.
mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik lozinglar yozardi. Maymunning insonga aylanishligida mehnatning roli. Mehnat asosiy sizlarning shioringiz bo'lsin. Mehnat eng go'zal narsa. Mehnat, mehnat, mehnat. Maqsad bizni nima qilib ishlatish bo'lgan. Maqsad evolyutsion nazariyani miyamizga singdirib, majburlab inkor qilgan odamni qamat. Yo'q, sizlar faqat mehnat qilasizlar, taxta orasida ishlaysizlar deydi. Ertayi kech ishakdek ishlatgan bizni. Nimaga? Chunki biz maymundan odam bo'lishlikda mehnat, mehnatdan foydalandik. Ha, odamdan ham zo'r insonni, ya'ni yangi maxluq paydo bo'lish uchun mehnat qilish kerak deydi. Ester tizimida mehnat qilmagan odam qamalgan. Bu nazariy shunga ishlagan. Endi islom ta'limoti. Islom Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, islom ta'limotida ikkita qiyin narsa turgan, ikkita ish turibdi oldingizda. Bittasi oson, ikkinchisi qiyin. Osonni qil, mehnat qilib ezilib ketma deganlar. Bu halol mehnatdan qochish emas, qo'l kasb bilan rizq topishni maqtaganlarda, lekin bugungi kunda kompyuterni o'zida o'tirib, IT texnologiyalar bilan 15 milliard pul topayotgan bola maydonda turibdi. Biz hali ham ketmonni tashagan. Mana bu achinarli vaziyat. Biz bunga urg'u berishimiz kerak. Men IT ga urg'u bering, tamam. Men hali bir gapni gapirmoqchi edim, uzr, shuni aytib ketay. E'tiqodda shakllanib qolishning xatarlari to'g'risida. Bu asl haqiqatni, to'g'ri ilmiy nazariyani, to'g'ri ilmiy nazariyani xalqqa o'rgatmasdan turib, safsata nazariyani odamlarga tashlash insonlarning buni shubhaga, e'tiqodini fasodga olib boradi. Ubay ibn Ka'b sahoba payg'ambar alayhi